Assalomu alaykum, qadamga xush kelibsiz. Bugun siz bilan o'g'il bolalarning kiyimlarini ustiga tikiladigan shunaqa chiroyli mashinkani birga to'qiymiz. Kuruchakda to'qiladi. Buning uchun kuruchak kerak bo'ladi, qaychi va maxsus to'qish ipi. Keyin to'qimoqchi bo'lgan mashinamiz rangida ip va qora ip kerak bo'ladi g'ildiraklari uchun. Ishni boshlamasdan oldin aytmoqchiman, agar kanalimga mehmon bo'lib kirgan bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lishi, kommentariya qoldirishi va like bosishingizni iltimos qilardim. Agar mani obunachim bo'lsangiz, faqat like bosib kommentariya qoldirishni so'rab qolaman. Bismillahirrohmanirrohim. Boshlaymiz ishimizni. 15 ta zanjir qilamiz. Mana 15 ta zanjir qilib oldim. Endi nakid qilaman va zanjir mana bu kruchakda turgan zanjirimni tagiga emas, undan keyingisiga ham emas, uchinchisiga kiraman. Nakid bilan shu uchinchi zanjirga kirib olib chiqaman va mana mana bu 1 2 3 turibdi. Shu ikkitani ichidan chiqib olamiz birinchi. Keyin mana ikkita bo'ldi, yana shu ikkitani ichidan chiqamiz. Mana yana nakid qilamiz, keyingi zanjirga kiramiz, yana ikkili stolbik qilamiz. Xuddi shunaqa tartibda qatori oxirigacha ketiladi. Kuruchogim menda 2 nomerli, chunki sal bo'shroq to'qiyman. Agar qattiqroq to'qisangiz 3 nomerli kuruchakda ham to'qishingiz mumkin. Men bo'shroq to'qiganim uchun kichkina kuruchak tanlayman doim. Qator oxirigacha shunaqa ikkili stolbiklarni qilib ketamiz. Oxirgi petlamizga ham kirdik. Mana. Bu hozir mana bu qatorimiz, birinchi qatorimiz, shu pastdagi qatorimiz. Hozir mapga keldik. Endi mana bu hozir oxirgi botgan kirgan joyimizga yana ikkili stolbik qilamiz. 2 ta bo'ldi. Shundan 6 ta bo'lish kerak. Yana 4 ta qilamiz. Ayni joyiga. Xuddi o'sha kirgan joyimizga yana kiramiz. Mana 3 ta bo'ldi. 4 5 va 6. Mana bu ipimiz ham shu petlalarni ustiga qo'yib olamizki, yashirib ketamiz buni. Ichida kirib ketadi, deb yo'q bo'lib ketadi. Shunda mana mashinamizni mana burun qismini qilib oldik hozir. Endi mana 6 ta petlamiz bo'ldi. Sanab olamiz. Mana o'zi bitta teshikdan chiqib turibdi hammasi. 1 2 3 4 5 va 6. Mana 6 ta. Endi yana mana bu zanjirimiz bor. Birinchi qatorda qilgan stolbiklarimizni to'g'risiga yana
stol bekla qilamiz. Mana bu yerdan kiramiz va yana ikkili stol bekla qilamiz. Qator oxirgacha boshlagan joyimizga boramiz. Stol bekalarini boshlagan joyimizga. Orada mana bu ipimizni yuritib ketamiz. Yashirib. O'shanda ishimiz toza bo'ladi. Mana orqasida ham bo'lmaydi. Qator oxirgacha shunaqa davom ettiriladi. Har bitta stolbek ustiga bittadan stolbek to'g'ri keladi shunaqa. Bu mashinani razmerini kattalashtirib yoki kichkinalashtirish mumkin o'zingiz xohlaganingizcha. Biz mana 15 ta petla bilan boshladik. Agar kichikroq xohlasangiz, ozroq petla bilan boshlaysiz. Agar kattaroq xohlamoqchi bo'lsangiz, ko'proq petla bilan boshlaysiz. 2-ta, 3-ta petla farq qiladi. Katta kichikligi. Mana oxirgi petlamni ham qildim. Endi shu joyda bu narsani aytib o'tmoqchiman. Hozir biz mana o'ng tarafga qarab turgan mashina qilamiz. O'shaning uchun tepaga qarab chiqamiz. Agar siz bu mashinani mana o'ng tarafi chap tarafga qaragan bo'lishini xohlasangiz, mana bu o'ng tarafga qarab turibdi. Agar chap tarafga xohlasangiz, qarab turishini mashinangizni shu yerdan yana xuddi mana bitta teshikka 6 ta petla qilganmiz. Xuddi shunaqa qilib 6 ta petla qilib chiqib olib, bu yoqdan davom ettiriladi. Agar bu yoqqa qarab turishini xohlasangiz. Hozir biz chap taraf, o'ng tarafga qarab turadigan mashina qilamiz. O'shaning uchun shu yerdan chiqamiz. Mana petlamiz kruchok ustida turibdi. Endi ishimiz orqa tarafini o'g'irib olamiz. Va 5 ta petla olamiz. 1 2 3 4 va 5. Endi nakid qilamiz va pastdagi zanjirlardan sanaymiz 1 2 3 4 va 5. 5-chi stolbikka tepasiga kirib ikkili stolbik to'qib olamiz. Yoniga ham yana bitta stolbik to'qiymiz ikkili. Va yana 5 ta petla olamiz. 1 2 3 4 va 5. 5 ta petla oldik. Yana pastdan 5 ta sanaymiz. 1 2 3 4 va 5. Mana. O'sha 5-chini ichiga kirib, orqadan ipimiz olib chiqamiz. Nakid qilmaymiz lekin. Va o'sha olib chiqqan petlamizni kruchokda turgan petlar ichidan chiqarib olamiz. Mana. Chiqardik. Endi ishimizni yana orqa tarafini o'g'iramiz. Mana bu ipimizni orqaga o'tkazib olishimiz uchun mana mabdan o'tkazib oldik. Endi mana bu oynachani ichidan bo'sh joydan kirib ichidan kiramiz. Ipimiz olib chiqib, nakid qilib petlarni ichidan chiqamiz. Kruchokdagi petlarni ichidan. Mana. Mana shu zanjirlarning ustini shunaqa qilib to'ldirib chiqamiz. Bunda soni
muhim emas, chunki shu to'zsa bo'ldi. Orada bunda orqaga tortib olamiz qattiqroq turish uchun oynasi. Tortib tortib olamiz mana orqaga. O'shanda mustahkamroq, qattiqroq turadi. Sharpayib ketmaydi. Mana to'ldi. Endi mana biz stolbiklarimiz bor edi, ikkita stolbikimiz. O'rtadagi ikkita stolbikimiz bor edi. Shularning ichiga ham zanjiriga kiramiz va shunaqa stolbiklar qilamiz, besnaket. Mana endi ikkinchi oynamizga keldik. Ikkinchi oynamizdan ham xuddi shunaqa ichidan kirib to'ldirib chiqamiz oxirigacha. Tortib olamiz orada. Oynalarimiz tayyor bo'ldi. Endi bu stolbiklarni ichidan kirib xuddi shunaqa kichkina stolbiklar qilamiz. Narsani ustiga tikish uchun uzunroq ip qoldiramiz. Mana bunda kesganman chunki o'rnak bu ko'rsatish uchun. O'shaning uchun kesganman. Bu yerda narsani ustiga tikish uchun kiyim ustiga uzunroq ip qoldiramiz mashinamizni tikib olish uchun. O'shanda uloq-uloq bo'lib ketmaydi. Mana bu ipimizni petlamiz ichidan chiqarib olamiz. Bu tikish uchun qoldiriladi ip. Bu ip bilan keyin tikib ketamiz. Mana bu chetlaridan tikib qo'yamiz. To'qigan narsamiz ustiga. Mashinamiz tayyor bo'ldi. Endi g'ildiraklari uchun qora ipimizni olib, sehrli halqa qilamiz. Sehrli halqa qanaqa qilinadi? Barmoqimiz ustiga ipimiz olib, 1 2 va 3 martada o'rab olamiz. Mana 3 ta ipim bor. Uzun tarafi ustida turibdi. Qisqa tarafi tagida turibdi mana. Endi shu iplarni chiqarib olamiz. Endi bu qisqa ipimiz turgan tarafdan kruchokimiz bilan kirib ushlab turamiz barmoqimiz bilan. Mana bu uzun ipimizni o'sha halqamiz ichidan olib chiqamiz. Mana. Endi shu olib chiqqan ipimizni ikkita petla qilib olamiz. 1 2 petla qilib oldik. Mana halqamiz turibdi. Uzun ipimiz bilan to'qishda davom etamiz. Kruchok bilan kiramiz. Ipimizni olib chiqamiz va nakid qilib to'qib olamiz. 10 ta stolbik to'qimiz shunaqa biz nakid. Unda mana. Endi bu qisqa ipimizni sekin tortganimizda qaysi ipimiz qimirlayotgan bo'lsa, o'sha ipimizni bu yoqdan tortib olamiz ichkaridan. Bu ipdan emas, bu turgan halqadan mana.
tortdik. Birlashdi mana to'qigan petellarimiz, stolliklarimiz. Endi mana qisqa ipimizni tortamiz. Mana mana bu halqamiz ham keldi. Mana. Tumaloq hosil bo'ldi. Endi birinchi qilgan ana ikkita zanjirimiz bor edi. O'sha zanjirni tepasiga kirib ipimizni olib chiqib, petlanchidan chiqamiz. İpimizi kesamiz. Uzunroq qilib, buni ham chunki mashinani ustiga tikamiz. Endi bu ipimizni petlamiz ichidan olib chiqib olamiz. İkkita ipimizni bog'lab olamiz. Uzun ipimiz qoldiramiz tikish uchun. Qisqa bo'lgan ipimizni halqaning ichidan chiqqan uni kesib olamiz. Endi mana g'ildiragimiz tayyor bo'ldi. Ignaga ipimizni o'tkazamiz. Shu g'ildiragimizdan chiqqan uzun ipimizni. Mana. Va mashinamizni shu tagidagi stolbiklarni qatorida shu ustiga qo'yamiz. Va tikamiz. Mana bu chetdagi zanjirlardan chiqamiz. Yondagi zanjirni ichidan kiramiz. Bitta zanjirdan chiqib, yondagini ichidan kiramiz. Orqasida tugun qo'yib ipimizni kesib tashlaymiz. Mana. Hozir ikkinchi g'ildiragini men o'zim qovalaman. Bittasini qildik, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ikkinchisini ham qovalaman. Keyin yana birga ko'ramiz. Mana men ikkinchi g'ildiragini ham to'qib tikib oldim. Mana shunaqa mashinani birga to'qidik siz bilan. Videom sizga foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lishi, like bosishi va kommentariy qoldirishi va yaqinlaringizga tavsiya qilishi iltimos qilib qolardim. E'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling.